menga yurishni, gapirishni o'rgatgan ona. Bu issiq, bu sovuq, bu yaxshi, bu yomon deb dunyoni tanitganim. Yig'lasam yo kasal bo'lsam, joni jizillagan mehribonim. Yomg'irda, issiqda qolgan chog'im, soyabonim. Qattiq-qattiq gapirgan paytim ko'zimga mo'ltiragan halolim. Arzimas mayda tashvishlarga ham dod faryod ko'tarsam, sabr bilan yo'l ko'rsatgan ustozim. Sizni, faqat sizni do'st ekanligingizni bilishim uchun shuncha xiyonat ko'rishim, aldanishim shartmidi? Beminnat mehringizni qadriga yetishim uchun minnatli mehribonlardan pand ishim shartmidi? Do'stlar, xonimlar va janoblar, siz bilan birgalikda ayni daqiqalarda Qataqo'rg'on tumani past qishloq 99-chi xonadondamiz. Demak, xonadon sohibasi duogo'y farishta onajonimiz, Ruqiya onajonimizga bugun chiroyli guldastalarimiz va shirinliklarni Bekzod o'g'illar tomonidan chiroyli surprizlarni siz bilan birgalikda yo'llaymiz. Siz esa kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi masala, yaxshi bilim bo'lsin. Onajonimiz kerakli. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tanjoningiz sog'mi? Bizota qo'ydingiz bor, uzr so'raymiz. Ruqiya onamizni bugun shukrona kunlari, baxtli unutilmas kunlar bilan muborak bo'lsin deb turibmiz. Qanday onajon? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shukrona kuningiz, bugungi baxtli unutilmas kuningiz muborak bo'lsin. Bilasizmi, siz kim tomonidan tabriklar keldi? Bilmaysiz? Hozir eshitib oldingiz. Bekzodjon o'g'lingizni nomidan tabriklab keldik. Turmush o'rtog'ingizni nomidan, musofirda yurgan farzandlaringizni nomidan tabriklab keldik. Va guldanam go'zal siz onajon, doimo baxtimizga omon bo'ling deb siz uchun chiroyli guldastalarimizni berib yubordilar. Hayotingiz har doim shirin bo'lsin. Hech qachon g'am, alam ko'rmang. Mash chaqnab turgan ko'zlaringiz faqat baxtdan, quvonchdan porlab tursin deya niyat bildirdilar. Siz uchun shukrona dasturxonlari uchun ajoyib shirinliklarimiz. Demak, azizlar, ko'k shirinliklar do'konida shirinliklar qo'shib tayyorlangan dasturxonlarga qo'yasiz. Umringiz uzun bo'lsin. Rahmat. Siz olib turing. Bilasizmi? Bizlardan ibon ergashib yurgan, ibonning izidan hatto xayoli ertalab quyoshni qarshilab olgan siz onajon o'zbek ayoli, o'zbek ayoli. Aytingchi, nikamingiz bor jannatdan xurdan, yaralgansiz onajonlar, yaralgan durdan. Faqat joningiz toshdan, joningiz temirdan, siz o'zbek ayoli, o'zbek ayoli. Bugun bizga tikam siz juda ham yaxshi ko'rishlarni va dunyodagi eng qimmatbaho boyligim davlatim otam, jannatim onajonim, baxtimga omon bo'lsin degan satrlarni keltirdilar. Kelasizlar Bekzod akamga nimadir deb qo'ying. Qolaversa, musofirda yurganlar sizni ko'rib turibdi. Ularga ham chiroyli niyatlaringizni bildirib qo'yasiz. Uynab kirib to'lib toshib kelsin, Bekzodjon. Mayli kuning ko'p bo'lsin, mana bitta balang baxtingga sog' bo'lsin, shular asrimdan. Baxti kamolni ko'r, hamisha sog' va salomat bo'l. Hamma Rossiyada yurgan kuyovlarim, qizlarim, hammalariga ko'pdan ko'p sog'lik tilaklar tilayman. Hammasi to'lib toshib, balalariga bosh bo'lsin, sog' salomat kirib kelsin. Endi Bekzod akam, siz uchun hayot shirinliklari shukrona dasturxon uchun ajoyib shirinliklarni tortib qilganlar onaxonlarimiz bilan birgalikda kirib tanovul qilasiz. Sizga biz yaratgan Allohdan sog'lik, taxti dunyoni, baxtini tilar ekanmiz. Xonadoningizga har doim o't barokat bo'lsin. Bekzod akamizni ham halol topganlari yaxshi kunlarga, to'ylarga buyursinki, faqat siz ularni to'ylarda, chiroyli kunlarning boshida bosh bo'lib turing. Umringiz uzun bo'lsin. Yana bir bor shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Xayr demingiz, omon bo'linglar. Ko'rganda ko'rishguncha deb qolamiz. Yaxshi kunlarda didorlashaylik. Rahmat endi. Qizlarim, uzoqdagilar, kelinjonlarim, hammalaringga rahmat, nomaralarim. Barlaring sog' salomat. Omon bo'linglar. Salomat. Mayli.
Havalama sağlık teşekkürsün. Muridlaşım kolay kılıyken, bu da bir gün bunlar kursun. Hala şakar, nevalla başka sağ olsun. Hemşe, ileride tüyler basın. Şurası ediyorken, ellerimiz, kızlarımız, oğullarımız, hemen sağ olsun, salamat olsun. Yollarımız ama. Hemen şimdi kumaya gitsin. Yaş kolada kursu ile, en avalı uzayla kuşa kareyle, bazen planı rahatını baktı.